Shohimardon soylari, Shohimardon soylari. Ha, kelinda qurti bor ekanda. Voy, uzr, oyijon, 10 yil raqsga borganman, qo'shiq eshitsam o'ynab ketiraman, eshitmasam turolmayman. Bir sinab ko'raylikchi buni. Oyijon, choy. Oling, oyijon. Uzr. Olib kiring, olib kiring mehmonlarga. Xush kelibsizlar. Alo. Ha, likillamay o'ylab bor yo'qmi? Oyijon, stolimiz oddiyroq bo'lib qolgan, keyin ovqatga ham masalliq kerak. Как раз Korzinkaga boraylik-da, yuring. Hozir Korzinkada keshbek kunlari bo'lib o'tyapti. Endi dushanba, seshanba, chorshanba kunlari Korzinka Plus kartasi bilan katta keshbek olsangiz bo'ladi, kelin. Keshbek ma'lum bir turdagi hamma mahsulotlarga beriladi. Har kuni mahsulot turi ham, keshbekda miqdori ham o'zgarib boradi. Aytgancha, yig'ilgan keshbeklarni 30 kun ichida keyingi xaridlar uchun bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Bu katta keshbek kunlari Korzinka mahallada ham amal qilarmikin? Aha, Korzinka Go orqali uyga buyurtma bersangiz ham bo'laveradi. Menda Korzinka Plus kartasi yo'q, nima qilsam bo'ladi? Unda kartani Telegram botga kirib, bitta tugmani bosish bilan olsangiz bo'ladi. Zo'r bozorlik qildik. Nimasini aytasiz kelin? Ye, kelin, Ye, cher emas bu, qiziqishga bu. Ye, bunaqa qilmang. Ha, kelin, o'ynang, o'ynang, bozorlik qilamiz, keshbek olamiz, o'ynang, kelin, o'ynang. Shohimardon soylari, Shohimardon soylari. Ha, kelinda qurti bor ekanda. Voy, uzr, oyijon, 10 yil raqsga borganman, qo'shiq eshitsam o'ynab ketiraman, eshitmasam turolmayman. Bir sinab ko'raylikchi buni. Oyijon, choy. Oling, oyijon. Uzr. Olib kiring, olib kiring mehmonlarga. Xush kelibsizlar. Alo. Ha, likillamay o'ylab bor yo'qmi? Oyijon, stolimiz oddiyroq bo'lib qolgan, keyin ovqatga ham masalliq kerak. Как раз Korzinkaga boraylik-da, yuring. Hozir Korzinkada keshbek kunlari bo'lib o'tyapti. Endi dushanba, seshanba, chorshanba kunlari Korzinka Plus kartasi bilan katta keshbek olsangiz bo'ladi, kelin. Keshbek ma'lum bir turdagi hamma mahsulotlarga beriladi. Har kuni mahsulot turi ham, keshbekda miqdori ham o'zgarib boradi. Aytgancha, yig'ilgan keshbeklarni 30 kun ichida keyingi xaridlar uchun bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Bu katta keshbek kunlari Korzinka mahallada ham amal qilarmikin? Aha, Korzinka Go orqali uyga buyurtma bersangiz ham bo'laveradi. Menda Korzinka Plus kartasi yo'q, nima qilsam bo'ladi? Unda kartani Telegram botga kirib, bitta tugmani bosish bilan olsangiz bo'ladi.